Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugun ilk va maktabgacha yoshdagi bolalar pedagogikasi fanidan o'yin bola tarbiyasining muhim vositasi mavzusidagi navbatdagi ma'ruza mashg'ulotini o'tamiz. Ushbu ma'ruza mashg'ulotida quyidagi rejalardan foydalanamiz. Birinchi rejamiz o'yinning maktabgacha yoshdagi bolalar hayotida tutgan o'rni. Ikkinchi rejamiz maktabgacha ta'lim tashkilotida tashkil etiladigan o'yinlar va ularni tashkil etish metodikasi. Uchinchi rejamiz ijodiy o'yinlar va ularning turlari. To'rtinchi rejamiz didaktik o'yin turlari. O'yin inson o'zligining namoyon bo'lishi, uning takomillashuv usulidir. O'yin kattalar hayotida muayyan o'rin tutar ekan, u bolalar uchun alohida ahamiyatga egadir. Uni bolalikning hamrohi deb atash qabul qilingan. U maktabgacha yoshdagi bolalar hayotining asosiy mazmunini tashkil etadi. Mehnat va ta'lim bilan uzviy aloqada bo'lgan holda yetakchi faoliyat sifatida namoyon bo'ladi. Bola shug'ullanadigan ko'pchilik jiddiy ishlar o'yin shaklida bo'ladi. Tarbiyachilar bolalar o'yiniga rahbarlik qilishda quyidagilarga rioya qilishi lozim. Birinchisi, o'yin bilan mehnat o'rtasida to'g'ri munosabat o'rnatish. Ikkinchisi esa o'yinda bolalarning bo'lajak mehnat ahliga xos bo'lgan jismoniy va ruhiy sifatlarni tarbiyalash. O'yin faoliyati asosida bolada o'quv faoliyati rivojlanadi. Bola qanchalik yaxshi o'ynasa, u maktabda shunchalik yaxshi o'qiydi. Ilk yoshli bolalar o'yin faoliyatining birinchi bosqichi tanishtiruvchi o'yin bo'lib, u narsa, buyum o'yin faoliyati hisoblanadi. Uning mazmuni qo'l ishidagi murakkab va nozik harakatlardir. Maktabgacha ta'lim tashkilotida quyidagi o'yin guruhlaridan foydalaniladi. Birinchisi, bu kishilarning yaratuvchanlik mehnatini aks ettiruvchi o'yinlar. Ikkinchisi, ijtimoiy voqealarni, an'analarni aks ettiruvchi o'yinlar va uchinchisi, maishiy turmushni aks ettiruvchi o'yinlardan foydalaniladi. Taniqli pedagog olimlarning olib borgan tadqiqotlari o'yinga kompleks rahbarlik qilish orqali bolalarga o'yinning mazmuni, tashkil etilishi, tuzilishi, bolalarning axloqiy munosabatlari, bolalar o'yinning rivojlanish darajasiga ta'sir etish mumkinligini ko'rsatdi. Bolalar o'yini uning mazmuni, xususiyati tashkil etilishiga ko'ra xilma-xil hisoblanadi. Bolalar o'yinlarining turkumlari ikkita guruhga bo'linadi: ijodiy o'yinlar, qoidali o'yinlar. Qoidali o'yinlar har bir xalqda asrlar davomida kattalarning bolalar uchun yaratgan o'yinlari va bolalarning o'zlari yaratgan ba'zi o'yinlari mavjud. Har qaysisi ham avloddan avlodga o'tib kelgan va xalq og'zaki ijodining o'ziga xos shakliga aylangan. Qoidali o'yinlar maktabgacha ta'lim tashkilotida ta'lim-tarbiya vositasi sifatida keng qo'llaniladi. Qoidali o'yin ta'lim bilan bevosita bog'liqdir. Qoidali o'yinning turi 3 guruhga bo'linadi: didaktik o'yinlar, harakatli o'yinlar, musiqiy o'yinlar. Didaktik o'yinlarning muhim elementi qoidalar hisoblanadi. Qoidalarni bajarish o'yin mazmunini amalga oshirishni ta'minlaydi. Didaktik o'yin ta'lim bilan bevosita bog'liq bo'lib, unga yordam beradi. Didaktik o'yin bu maktabgacha yoshdagi bolalarning yosh va imkoniyatlariga mos keladigan ta'lim berish metodi hisoblanadi. Tajribali tarbiyachi bu o'yindan passiv bolalarni jamoaga aralashtirish, har xil rejalar, vazifalarni qo'rqmasdan bajarishlari uchun foydalaniladi. Didaktik o'yin bolalarning amaliy faoliyati hisoblanadi, chunki unda bolalar mashg'ulotlarda olgan bilimlaridan foydalaniladi. Bunday o'yinlarga kichik bolalar uchun rangiga qarab top, shakliga qarab top kabi o'yinlarni misol tariqasida keltirish mumkin. Katta guruh bolalari uchun ishchilar nimalar va qanday ishlarni bilishadi, dehqonlar nimani yetishtiradi, kim ko'proq narsalarning nomini ayta oladi va boshqa o'yinlarni ko'rsatish mumkin. O'yin harakatlari bolalar tomonidan bajariladi. O'yin harakatlari xilma-xil ishlarda narsalarning joyini almashtirish, yig'ishtirish, ularning rangiga, katta-kichikligiga, shakliga qarab bir-biridan ajratish, tanqidiy harakatlar va hokazolarda namoyon bo'ladi. Katta bolalarning o'yin harakatlari esa murakkabroq hisoblanadi. Boshlang'ich davrda harakatli o'yinlarning oyoqqa turish holatlariga ega bo'lib, ular ko'proq taqlid qilish hamda ko'rgan, bilgan narsalarning yig'indisi va ovga chiqish kabilardan
aynan odamlarning eng qadimiy faoliyatlari shakli sifatida ko'rilishi mumkin. Shuning uchun ham ko'pgina xalqlar harakatli o'yinlarning mazmuniy tomonlari qushlar, hayvonot olami bilan bog'liq. G'ozlar va oqqushlar, bo'ri va cho'pon, tulki va tovuqlar rus xalq o'yinlariga taalluqli. Cho'pon, oq terakmi ko'k terak, chavandoz, qirqtosh, mushuk va sichqonlar va hokazo o'zbek o'yinlariga xos. Musiqiy o'yinlar didaktik o'yinlar orqali tovushlarni bir-biridan farq qilishni o'rgatish, ritmik usulni ajrata olish, ashulalar va cholg'u asboblari ovozining timbrini farq qilish. Kim kuylayapti, shiqildoqli, childirma, ovozning dinamikasini ajrata olishga qaratilgan o'yinlar. Tez, sekin kuylaymiz uchun aynan foydalanish kabi vazifalar amalga oshiriladi. Musiqiy didaktik o'yinlar esa bolalarni tovushlarga diqqat bilan quloq solishga, ya'ni bu o'yinlarga tovushlarni takrorlab, 2 metallofonni galma-gal chalish va hokazolarni ritmik shaklni gavdalantirib berishga qaratilgan o'yinlarga o'z ritmingni o'ylab ol, bolalar va filchalar dinamik farqlarni bir-biridan ajratishga qaratilgan o'yinlarga esa ovchilar va quyonlar o'rgatiladi. Ijodiy o'yin turlari. Ijodiy o'yinlarda bolalarning tevarak atrofdan olgan taassurotlari aks ettiriladi. Ijodiy o'yin bolalarning mustaqil o'yini bo'lib, o'yinning mazmunini ular o'zlari o'ylab topadi. Bu o'yinda bolalarning erkinligi, tashkilotchilik, ijodkorlik qobiliyatlari to'laligicha namoyon bo'ladi. Ijodiy o'yinlarga syujetli rolli o'yinlar, sahnalashtirilgan o'yinlar va qurish yasash o'yinlari kiradi. Syujetli rolli o'yinlar maktabgacha yoshdagi bolalarning asosiy o'yin turidir. Syujetli rolli o'yin o'z xususiyatiga ko'ra aks ettiruvchi o'yin hisoblanadi. Tevarak atrofdagi kattalar va tengdoshlarning hayoti va faoliyati bu o'yin mazmuniga manba bo'lib xizmat qiladi. Bolalarning tevarak atrofdan olgan aynan tengdoshlari, kattalar faoliyatidan olgan taassurotlari ijodiy o'yinda to'ldiriladi, sifat jihatidan o'zgartiriladi. Sahnalashtirilgan o'yinlar ijodiy o'yinlar sirasiga kiradi. Unga ijodiy o'yinning quyidagi asosiy niyatning mavjudligi, roli, mavjud harakat, xayol qilingan vaziyatning va elementlarning uyg'unligi, bolalarning mustaqillik va o'z-o'zini uyushtira olish jihatlari xos. Qurilish o'yinlari ham ijodiy o'yin sirasiga kirib, ularda bolalar atrof muhitdagi buyumli dunyo haqidagi taassurotlarni aks ettiradi. Mustaqil tarzda turli narsalar yasaydi, bunyod etadi. Qurish yasash o'yinlari har xil buyumlarning boshqalari bilan almashinishi beradi. Kichik va o'rta guruh yoshdagi bolalarda qurilish o'yinlari rolli o'yinlar bilan bog'lanib ketadi. Qurilish materiallari turli xil geometrik shakllardan iborat bo'lib, bolalar har bir shaklning o'ziga xos xususiyatlarini yaxshi bilib olishlari, aks holda hech qanday qurilishni amalga oshirib bo'lmasligini bilib olishlari mumkin. Xulosa o'rnida aytish kerakki, maktabgacha yoshdagi bolalar o'yin faoliyati bilan birgalikda ta'limiy aynan mashg'ulotlarda ham ishtirok etadilar. Maktabgacha tarbiya yoshi davridagi ta'limiy mashg'ulotning asosiy mazmuni bolani atrof muhitdagi narsa va hodisalarning asosiy xususiyatlari bilan tanishtirish, og'zaki nutqni boyligini oshirishga qaratilgan. Hurmatli tinglovchilar, shuning bilan ma'ruza mashg'ulotimiz yakunlandi. Biz mustaqil ta'lim uchun topshiriq sifatida o'yin bola faoliyatining asosiy turi mavzusida portfolio tayyorlaymiz hamda elektron shaklda mashg'ulot ishlanma tayyorlashni topshiriq sifatida beramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.